Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Vaznni kamaytirishga xizmat qiladigan eng foydali ikki vosita haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. Zanjabil, imbir, limon kabi azaldan insonlar tomonidan juda ko'p kasalliklarga qarshi samarali vosita sifatida ishlatilib kelinmoqda. Bu ikkala o'simlik o'zining ortiqcha yog'ni eritish xususiyati bilan mashhurdir. Ozish uchun zanjabil va limon g'aroyib ildiz bilan yorqin sitrus mevaning foydali tomonlarini qanday birlashtirish mumkin? Limon qomat uchun nimasi bilan foydali? Bu meva bizning tanamizdagi ichki muhitning reaksiyasini normallashtiradi. U ishqorli mahsulotlar turkumiga kiradi. U kam kaloriyali meva hisoblanadi. 100 gram limon 34 kilokalga ega. Bu nordon meva o'z tarkibida askorbin kislotasini saqlash bo'yicha yetakchi o'simliklardan biri hisoblanadi. Dietologlarning fikricha bu vitamin ozish sur'atini oshiradi. Limon o'z tarkibida selluloza saqlaydi. Bu modda ovqat hazm qilish a'zolari ishini yaxshilaydi. Tanani zararli moddalardan tozalaydi. Metabolizm jarayonining tezlashishiga organik kislotalar yordam beradi. Limon o'z tarkibida yog'lar almashinuvi uchun zarur bo'lgan element kalsiy saqlaydi. Bu sitrus meva insonning ish qobiliyatini oshiradi, kayfiyatni yaxshilaydi, teri tonusini oshiradi. Limonni o'tkir bosqichdagi nefrit, oshqozon yarasi kasalligi, pankreatit, gastrit, zo'riqqan paytda iste'mol qilish taqiqlanadi. Zanjabil limon bilan birgalikda ozishga yordam beradi. Bu mevalardan ko'pincha xushbo'y yog' erituvchi ichimliklar tayyorlanadi. Tamni yaxshilash va bu vositalarning samaradorligini oshirish uchun bu ichimliklarga ba'zi qo'shimchalar qo'shiladi. Ichimliklarning bir martalik porsiyasi uning tarkibiga qarab yarim bir stakanni tashkil qiladi. Tayyor zanjabil ichimliklarini suzgichdan suzib olish kerak. Agar bunday qilinmasa, uning ta'mi juda o'tkirlashib ketadi. Demak, 100 gram zanjabil ildizini tozalab, uni maydalang. Hosil bo'lgan massani biror idishga solib, ustidan 1,5 litr qaynab turgan suv quying hamda 20 daqiqa dam oldiring. Hosil bo'lgan bu zanjabil ichimligiga bitta yoki ikkita limon sharbatini siqib chiqaring. Hosil bo'lgan aralashmani yaxshilab aralashtiring. Agarda qo'l ostingizda barra zanjabil ildizi bo'lmasa, uning o'rniga kukun holidagisidan foydalanishingiz ham mumkin. Ushbu tayyor malhamdan kuniga ertalab och qoringa yarim stakan va kechasi yarim stakandan ichsangiz, albatta tanangizdagi yog'lar eriydi va o'zingiz xohlagan ozishga erishasiz. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.